bismillah vassalotu vassallam ala rasulillahi va bad alloh taoloni kursisi haqida qur'onda olloh taolo ard deb aytgan alloh taoloni kursiysi osmonlar va yerni o'z ichiga olgan degan uni kayfiyatini uni qanaqa ekanligini olloh biladi ya'ni biz hozir yerni qarang qanchalik katta yer qanchalik katta yerni ustida birinchi osmon bor mana shu yer bilan birinchi osmonni o'rtasi rasululloh aytganlarki besh yuz yillik masofa deganlar yer bilan birinchi osmonni masofasi keyin osmonni qalinligi yana besh yuz yillik masofa birinchi osmon bilan ikkinchi osmonni qalinligi yana besh yuz yillik masofa keyin osmonni qalinligi yana shuncha yana orasida shuncha masofa bor shuncha şu, yetti qat osmon mana shu yer va yetti qat osmonni hammasini ollohni kursisi nima egallab olgan ollohni kursisi mana shu shuncha narsani ichiga olgan kursi arshni oldida xuddiki e, bir xalqa cho'l e, joyga tashlangandek bo'ladi ya'ni ba'zi rivoyatlarda keladiki bu olloh taoloni qadam o'rni deb ham aytilingan ya'ni kursi alloh taoloni qadamini o'rni lekin uni kayfiyati uni qanaqaligi qandayligiga kirishmaymiz xabar qanday kelgan bo'lsa shunday tasdiqlaymiz uni qanaqaligi uni shakli kattaligini uni tasavvur ham qil olmaymiz masalan hozir osmonga qarang mana shuncha yulduzlar masalan yerdan necha milliard marta katta yulduzlar bor quyosh şey, necha marta katta yerdan quyoshdan necha milliard marta katta yulduzlar bor o'sha yulduzlar hammasi birinchi osmonda uni tepasida osmon bor osmonni tepasida oraliq bor yana uni tepasida yana osmon bor ana shu yettita osmonni hammasini alloh taoloni kursisi egallab olgan vallohu alam kursi haqida ya'ni qisqacha ma'lumot shu uni kayfiyati uni qanaqa kayfiyat degani ya'ni qanaqa shakli bir tasavvur qilishlikka aql bovor qilmaydi uni ya'ni kattaligidan shu ya'ni bu degani yo'q degani emas bu aql bovor qilmaydi degani juda ham katta nihoyatda katta uni qanaqaligi uni shakli bizga aytilinmagan alloh taolo xabar bergani shuki ollohni kurshisi bu osmonlar va yerni o'z ichiga qamrab olgan vallohu alam